Doktor artık hemen gitti ben boyu da de. Yemeğe kadar ben getiriyorum geldi ya bir gün. Bağışıdan bağışlama efendi yetişi. O ziniyor mu öyle bazen? Onlar da on asıl yani. Ne böyle? Hangi garip yapı? Onlar da on asıl. Hangi garip yapı? Neme telaştın kadını yiyin? Acınışken iyi sebebini bak düşünmedim. Şimdi o bolların ayrılığında kalış gereği mi? Ortam da böyle olmadı. Seninle acılaştık ettik. Ne sebepsiz geldi? Uşa ayolsız uy, çıçıraksız bir khanadanda bar bar. Mahallemizde gırt kelle keseri. Gırt fribgar o deydi. Azizler, demek esletip otaman yor yor dasturda iştirak etiş mutlaka bepul. Koçidagi ayrım bir fribgarlarga işanıp kalmayın. Kendimizi yaman demeyimiz. Mayli, endi uyum bir oydu balası. Adaştım, ikinci mörde yakışı olup gittedi. 6 yıldan kere turmuşka çıktım. Şu ayak kutuşumla kütmeyi birden zaksga arıza verip, makul dedim. Farzantlı bob. Tengdaşlarım kadar baktı bir işte ahlıyım bilmiyorum. Yeri urup, içip, kalta hilegillerim zor yaşayaptı. Oğlum de, bayrak kelime haber ama sen doğru kimiysen mi? Acil eşki hareket falan. Bunu kavatanlarlarızı özün sahibi yerleş gerekti. Doğru. Kuru tamam ki kaç gözü açtık ama bir de gemle eşki gerekti vardı. Ne mümkün Yor-yor dasturida ishtirok etishni istasangiz, haftaning dushanba va seshanba kunlari soat 10:00 da shaxsingizni tasdiqlovchi hujjat bilan Zo'r TV telekanali binosiga kelishingizni so'raymiz. Ha, aytgancha, har qanday soxta Telegram botlarga ishonmang. Ko'rsatuvda ishtirok etish mutlaqo bepul. Yo, asling kabi bo'l, yo, ko'ringaning kabi bo'l degan ekanlar Jaloliddin Rumiy hazratlari. Assalomu alaykum. Demak, ayni damda Zo'r TV telekanalining yor-yor dasturi yana sizning Fayza xonadoningizda mehmonda ekanligimizni mamnunligini aytgan holda barchangizga halovat tilab biz ham o'z faoliyatimizni boshladik azizlar. Assalomu alaykum. Bizni kutib turgan aziz tomoshabinlar. Demak, har galgidek o'z faoliyatimizni boshlashdan oldin hamkorlarimizni eslatib o'tish joiz deb bilamiz. Bileti tekstil mahsulotlariga va albatta Validam liboslar do'koniga-yu va bugungi ko'rinish uchun esa albatta Beleza saloni stilisti Umidaxonim Mahabatxo'jayeva minnatdorchilik bildiramiz va kuyovlikka nomzodlarimizni chaqiramiz. Bugun To'xtamurod aka, kuyovlikka nomzodlarimiz ikkita ekan. Zayniddin To'raboyev 41 yoshda Namangan viloyati Uchqo'rg'on tumanidan. Ishtirokchimizning so'zlariga ko'ra, oiladagi o'zaro kelishmovchiliklar sabab turmush o'rtog'i bilan ajrashgan. 2 nafar farzandi bor. Ular hozirda sobiq ayoli bilan birga yashaydi. Kasbchilik ortidan daromad topadi. Toshkentda o'zining shinamgina xonadoni bor. 70 yoshli otasi bilan birga yashaydi. Zayniddin o'ziga munosib mehribon ayol bilan umr yo'llarini bog'lab, u bilan baxtli yashash niyatida yor-yor ko'rsatuviga kelgan. Shukurillo Jumanqulov 30 yoshda Toshkent viloyati Piskent tumanidan. Ishtirokchimizning so'zlariga ko'ra, oilaviy munosabatlariga ayolining onasi, akasi, opasi aralashuvi sabab turmush o'rtog'i bilan ajrashgan. Farzandi yo'q, hozirgi kunda dehqonchilik qiladi. Bo'lajak turmush o'rtog'i uyim joyim deydigan, turmush o'rtog'ini ishdan kelganda ochiq chehra bilan kutib oladigan shirin so'z inson bo'lishini istaydi. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Va alaykum assalom. To'xtamurod aka. Assalomu alaykum, havo topa. Yaxshimisiz? Namangan viloyatini? Uchqo'rg'on. Uchqo'rg'ondan keldingizmi? Mhm. Oilada nechta sizlar? Oilada 2 o'g'il. 2 o'g'il. Ota-onam, dadam bilan yashayman. Yoshligimda ajrashib ketgan. Dadangiz bilan yashaysiz? Ukam bilan, onam yashaydi. Onasi yashar ekan. Siz otangiz bilan yashaysiz. İkide farzantı bolu bolup getişken. Oğlum demek yanda acıraştı. Bolup da giden üçümü cahil kalıp mı? Yok yanda hayatta gelişme uçuluyla bu. Yemeğe yakara ben getim oraya gel diye bir gün. Boğaçıdan boğaçıdan ben efendim yetişi. Yok boğaçıdan ben yaksım ben. O yamanıdı. Yok. O yaksım ben yamanıdım. Dük etiledi. Yok bro yamanla yani ki gelmiyor. Bu yerde bu bro var. Hatırlayın aldın ki. Yanda beyde ömür yolda stop yani geldim. Uni yomonlagan bilan foydasi yo'q bu narsani. Endi u har qanday yomonlagan foydali. Bolalarning onasi baribir. Ne bo'la? Menga qarab gapir. Bolalarning onasi. Menga qarab gapir. Nima talashding xotining bilan? Endi talashilga yo'q, oilaviy kelishmovchilik bo'ldi. Ishlamadingmi, pul topolmadingmi? Ishlayman, hunarim bor. Yo'q. Unaqa atroblik jamiyat aylantirmagin de men unga. Oilaga qancha oila olasan, uni yetib bir.
Oylagi Mesut, yaxshi topaman, hunarim bor. Yerdan topasanmi, qasondanmi? Insonlarning xizmatini qilib topaman. Nima xizmat? Shu oyoq kiyimni remont qilaman. Ha, til bor ekan-ku gapiradigan. Men kasbman. Kasbman. Ha, oyoq kiyim remont qilaman. Kunlik tirichiligim Xudoga shukr, yaxshi. Yaxshi. Bolajaqamni boqolayman. Ha, bemalol javob beradi. Bemalol boqolaman. Sabablarga ko'ra, ana dedi, mana dedi deb. Bemalol boqolaman, Xudo xolasa. Toshkentga los 20 sotki hovlim bor. Nima deysiz? Ha, 15-16 million, 20 million daromad bo'ladi. Otam bilan birga yashaydi. Yo, otam bilan. Otam bilan birga. Uylanmaganmi ota? Yo, 72 kirdi endi, menga keragi yo'q. Hozir dedi, faqat seni baxtli bo'lsang bo'ldi dedi. Yaxshi. Xo'p, ajrashganingiz sababini bar tushunmadim. Endi ajrashganim sababi endi balki mendan ham o'tgandir balki. Yo, balkim dema, o'zing yaxshi bilasan-ku. Endi ayollarni yomonlash uchun kelganim yo'q-da, To'xtamur otaga. Yaxshiroq ketganing keldim. Uni yomonladi. Endi yaxshi bo'lmay qolgandi. Balki meni aybim bo'lgandir. Ya, aybi nima? Ali aybim. Ey, alo kinoda aytadiku. Aybim bor dedimi o'tsa, nima deydi boy? Uni aytmaymiz. Aytmaymiz, mayli. Zaynadan. Ukajon, qachonki o'zingiz mana shu narsadan aziyat chekkansiz-da, ota-onani ajrashgandan to'g'risida endi farzandlar jabr ko'radi, to'g'rimi? Mana shu azobni yeb turib bu azobni nima ekanligini bilib turib yana nima ajrashdingiz demoqchimiz-da. Uni tushundim endi. Juda og'irroq savol, uzr so'rayman. Qalbingizga tegib ketadigan bo'lsa, lekin bu aslida ham haqiqat. To'g'ri, lekin men ichmayman ham, chekmayman ham. Endi ayol kishi buni tushunmagandan keyin qiyin. Yoningizda kim bilan keldingiz? Do'stim bilan. Siz bilasizmi uni? Ayolini ham tanirmidingiz? Yo'q, yo'q. Ja qaramog'ayni bo'lgan ekan sizlarda. Shunday, shunday. Bolalar bor-da. Kim bilan ular hozir? Onasi bilan. Ey, ukajon, men o'zing hozir-hozir bilan gapirib tursam, ukam onam bilan, men otam bilan do'stsan. Ayrilig'ini tushunasanmi? Endi u bolalaring ham ayrilikda qolish kerakmi? Endi men uni his qilganman boshida. Ancha qiynalganman. Endi iloji yo'q bo'lib qolgan holatlar bo'ldi. Endi men u vaziyatlarda men tushgan boshimga hech kim tushishni xohlamayman. Endi farzandlarni o'ylayman, iloji yo'q endi. Nechta o'zi? Ikkita bor endi. Ularni o'ylab, hozir ta'minotini ham yordam qilib turaman qo'limdan kelgancha. Bittasi 2010-yil, bittasi 2015. Qarang, bittasi 12 yosh, bittasi 7 yoshmi? 7 yoshga kirib maktabga kiradi. Eng keyingi bolalarni ham shuncha yoshga kirgizishni ham o'ylaysanmi? Ha, endi o'ylayman, endi taqdir kelgan. Endi hayotda har xil narsa bo'lar ekanda, To'xtamurod aka. Men hech kimga ravo ko'rmayman bu narsalarni. Endi men yaxshi insonman. Odamlar kelyapti-da, aka. Uylangandim, ayolim bor. O'rtamizda bola bo'lmadi, shundan keyin ajrashib ketdik. Ana sabab sizga. Endi sabab to'g'ri. Endi o'rtamizda ikkita bola bordi, oyda bolalarim bordi, deb ajrashib ketdim deydigan gap bo'yapti-da hozir. Uni o darajada bo'lgan yo'q. Endi oiladagi sirlarda bolalarni ko'rib turasanmi? Aliment to'lab beraman, bolalarni ko'rib turaman. Ha, bu inson o'z tabiatan juda bir yumshoq bolaga o'xshaydi. Aha, tabiati shunday. Halimgina deydi-ku, to'g'rirog'i, yumshoq demaylik, mayli erkak kishiga nisbatan halim, fe'lli bir insonga o'xshaydi. Hech kimni bu dilni ranjitmasa kerak. Yo'q, yo'q. Ha, o'zi ham yomon tarbiya topmagan. Faqat hozir onangiz bilan yashayapsizmisiz? Otangiz bilan? Ha. Baribir qanaqadir o'zini qobig'ida o'ralib qolgan bola. Otangiz hozir uylanganmi boshqasiga? Yo'q, otalari uylanishmadi hali. Endi Muhabbat opa haqiqatan xarakteri shunaqa halimroq. Ishonuvchan, to'g'ri so'z, faqat haqiqat go'yo og'aynim. Bir adolatsizlik yoki bir yolg'on gapsiz bo'ladigan bo'lsa, qanaqa holatda ham bo'lsa, unga sal chidash qiyinroqda, shunaqa xarakteri bor. Lekin halol mehnat pul topadi. Birovga yalinish yoqtirmaydi. O'zlarining hovli joyi bor. Kecha kuni yangi ulov oldik og'aynimga. Bir niyat qilib, shu bir texnika qilib olib, keyin bir oilani mustahkamlayman deb. Mashallah deylami? Ha, Xudoga. O'zingiz yordam beribsizmi? Ha, Xudo xolasa bo'ldi, yaxshi. Bugun endi yaxshi niyat qilib keldik. Endi oldinga o'tgan ishlar endi o'tib ketdi hammasi. Nima bo'lsa ham ayb kimda? Endi uni ko'tarib qilishmas-ku. Lekin og'aynima bitta xarakteri faqat halol yigit. Mehnat qiladi, mehnatdan qochmaydi. Endi shunaqa oilasi oldingi turmushlari ham shunaqa vaziyat bo'lib, endi shunaqa holatga keldiki, lekin farzandlardan xabar olib, ta'minotidan
Başkasından hamasından yok yok. Taşlap koymayın. Bu gapga bitta qo'shimcha gapdi aka. Butta yoriyordu. Eğer kuzatken bu şeyle. Hiç kimge. Sen yaş boyayken sana ben mamını alsan. Sen yaş boyayken sen mamını al. Sen tozap dur. Yettik sen kitap veremem. Diyen cevabı buldu mu? Yok yok. Mumi diyem. Butta eğer bir kız çıksa diye eğer mele şu adam yoktu ben gidiyse. Ama ben bunu bilmesem. Kanakı bir oğlu bolasını bir var ama. Her gün hatun uğradıken, içedikten adam bozadı. Bugün yeni hidin ikmemle kıyken bozu bana aldım ki. Ben bugün eli bir oğlu bolasını tutup alıp kelteyle gelip vergen bozup kalmayayım ben mi? Onun için nime kuatkenimizi bilemiz. Demek bunu karakterini organımız, ana onun karakterini organımız de. Kana indi kayısı bir yahtı sanki. Birbirine makul düştüğüm, düşmediğim sorup, özleri razı olsa, turmuş kurup ketotkeni son sanatsız hazır. Ha, elbette. Zeynep Can, şu kasıplikten kança topladı burayda? Şimdi maktanış şart mı? Yaşı rapil bu sırahtan orayın. Yok, şimdi tüzük tereçili götürdü, yamanmaz. Mesela? Ha, i̇çip çekmese, beymen yürümese artırsa yani buladı. Ho. Ben içip çekip yürümeyeyim ben, artıramam. Ho. Daha olası, bir yıl dükkan kıldım. Hem noyabr ayda, hem bana bir yıl daha olası maşineyi aldım. Ha. Demek ortaça 3-4 milyon var mı? Daha olası var. Var. Yeterli. Siz ne kasbınız mı? Ben savdogarlik bilan shug'ullanamiz. Siz sinfdoshmisizlar, qanaqa do'stlar? Biz yoshligimizda Muhabbat opa o'rtog'im bilan endi birinchi sinfdan, ikkinchi sinfdan bir o'qiganmizda, keyin bularning ota-onalarining turmushi bo'lmagandan keyin dadalari olib boshqa joyga ko'chib ketib qolganlar. Oradan ancha yil ayriliq bo'ldi. Yaqinda yana bir aloqa qildik, endi anchadan beri o'zim shu yerdaman. Topishdi-ku, keyin shu hayotini bilib ko'rib, keyin endi uyda otasi ham o'zi ota-bola turishadi. Qiyinda bor. Otasini maslahatlari bilan shu bir niyat qilib. Albatta, albatta. Ikkita odamni yashashi endi bu juda ham qiyin. Ikkita erkakda to'xtab o'tib ketdi. Chunki baribir, masalan, biz uyda yo kelinim yo men bo'lmasak, shu erkaklarimiz hattoki o'sha aytadi-yu, paypog'ini ham erkak kishi bo'lmasa, har doim bitta joyda turadi. Şu kani deydi, paypog'im qani deydi. Shunaqa bir holatlar bo'ladi, to'xtab o'tib ketdi. Shunaqa, shunaqa. O'sha ayolsiz uy, shu chiroqsiz bir xonadonda baribir. Xo'p, mayli. Demak, sizning ismingiz nima? Ismim Fayzullo. Fayzullojon, demak siz aniq Zayniddinga ishonasiz? Ishonaman. Xudo xolisa albatta u bitta oilani Xudo xolisa baxtli qiladi. Shunday, shunday. Ha, oila qurib, Xudo xolisa qoldim. Ha. Yo, to'xtamurdaki yomon bolaga o'xshamayapti. Men ham qoldim. Endi to'xtamurdakamchi jiddiyroq gapirib, keyin-sekin to'g'ri gapiradilar. Chunki bizani kelib shunaqangi aldab ketishyaptiki ayrimlar, lekin biz uni tagiga yetyapmiz. Bilyapmiz. Xo'p, sen aldasan kimni aldaysan? O'zini o'zi aldaydi yashang. U gapiruvchi aytadi-yu, gapiruvchi biz eshituvchimiz. Lekin xalq uni bilyapti. Bizga hamma gap yetib keladi. Sizlardan keyin mana ishoning, Namanganda qancha odamlarimiz bor? Uchqo'rg'onda voy telefon qiladi-yaptasiz, Muhabbat opa deydi. Kecha Zayniddin o'zini deydi aqlli bola qilib, jimgina ko'rsatdi-yu, ha. Mahallamizda g'irt kalla kesari. G'irt firibgaru deydi. Masalan-da, ko'ryapsizmi, mana bu tomonlari bor. O'shaning uchun ham Do'xtir Murod aka siqib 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 hamma yog'ini tozalab oladilar. G'albirdan elab. G'albirdan elab. Xudo xolasa yaxshi taassurot bo'ladi. Ha, ya, albatta to'xtab o'tkamda ko'p narsani ko'rgan odam yo'q. Marhamat, Shukrlajon, qani siz Shukrali? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, va alaykum salom. 30 yoshdamisiz? Ha, 30 yoshdaman. Kim bilan keldingiz? Odamlar bilan keldim. Otangiz bilanmi? Ha. Toshkent viloyatidan assalomu alaykum. Toshkent viloyatining Piskent rayonidan. Piskentdamisizlar? Ha, Piskentdan. O'g'limni olib kelgan sababi Bitta o'g'lim bor zan bu. Masha qizim ham o'g'lim ham yo'q. Bitta o'g'ilmi? Bitta o'g'il. Boshqa bola yo'q? Yo'q, yo'q. Ha. Biz 30 ga kirdi. Ancha vaqt o'tib ketdi ajrashganiga birinchi ayoli bilan. Aha. Dokumentlar ajrashishni kutib yurdik. Shu paytgacha men dokumentlar ajrashdi. Ayolim mazasi yo'q. Ruhiy kasallar. Ruhiy kasal? Ha. Bugun endi bir vaqt soat bo'pti. Bugun kelib mana bu ketibmiz. Sizlarningizga ishonib Yo'lda ham kelyapmiz, har xil odamlar har xil gap qilyapti. Kiralmaysiz. Bu yerda bunaqa boyga kirib olib kelasiz, boshqami? Men aytdim, boramizmi, kiramizmi, kirmaymizmi, sen ishing bo'lmasin. Hech kim pul so'ramadimi? Yo'q, pul so'ramadi. Pul so'raydi, u bu degan gaplar ham bor. Ha, ishonmayman. Shunga aniqlik kiritmoqchiman. Hech kim pul so'ramadimi sizdan, deyapman.
Yo, hiç kim pul sorgan yok. Mana bunaqa deysiz, bunaqa gaplarni gapirib tayyorlashmadi mı? Yo, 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 hiç qanaqa ishlar. O'zingiz to'g'ridan to'g'ri chiqib kelyapsizmi? To'g'ridan to'g'ri kelyapman. Ha, yaxshi. Azizlar, demak eslatib o'taman, yor-yor dasturida ishtirok etish mutlaqo bepul. Ko'chadagi ayrim bir firibgarlarga ishonib qolmang. Xo'p, Shukrali nimaga endi birinchi oilasi bilan ajrashdi? Kelisha olmasligi bo'ldi. Ya, kelisha olmasligi ham qo'ysinda. Kelishadi undaqa er-xotin, undaqa kelishadi. Nima bo'ldi? Nimaga kelisha olmadingizlar? Endi ota-onadan qolgan merosni bo'lisha olmadinglar, nima qildinglar? Yo, endi oilaga kelisha olmadik. Oilaviy. Qaynanang, qaynatang senga to'polon qildi. Sen uyingdagilar unga to'polon qildi, shunaqa. Sen ketdi, ishiga turding. Janjal tugasa boraman deb. To'g'rimaras aka? O'g'lim uncha gap bilmaydi, aniq qolib to'g'rab qolyapti-yu. Kelinimizni yomon demaymiz, mayli, endi u ham birovni bolasi. Ekay turmush qurgan. Uylarda uyda ayol kishi xo'jayin ekan, pul o'zida o'tiradigan mashhur ekan. Bir gün keldi, hech bola urush janjal bo'lmagan biz uyimizda. Urush janjal bo'lmadi, akasi, opasi, yana bitta bola kelib, ketdik bo'lmasa bu hayotda men qarasam bir qishloqda deb. Bo'ldimi? Yetalasa chiqib ketgan, shu bo'yicha qaytib kelmadi. Qaytib kelmadi. Bola bormi? To'g'risi yo'q. Bola yo'qmi? Ekay yashab ketgan. Men birovni balasini yomon demayman. Har kimning balasi o'ziga o'zi yaxshi. Yaxshi, mayli. Tushunarli. Tushunarli. To'xtamirat aka tushunarli. Kasbi dehqon. O'zingiz ham kasbingiz dehqon. Qorovulda ishlayman. Qayerda? Olmaliqda. Tushunarli. Bu kasb aytdimda, mana shu tirikchilik ustachilik, ustachilikda bitta qilaman. Bu hozir bitta o'g'il dediz a? Bitta o'g'il. Uy joy bor. Uy joy bor, 5 xona uyim bor, 50 sotik agratim bor, bog'moq bor. Onasiga qarab qolganchalik bo'lib qoldi, uyda gaplashmay, hali qilmay chiqilmay qoldi. Azizlar, demak, eslatib o'taman, ayni damda siz ekraningizda Zayniddin To'raboyevni ko'ryapsiz. 41 yoshdalar, Namangan viloyatining Uchqo'rg'onidan kelganlar. Ajrashgan ekanlar, kosiblar. Lekin aytishlariga qaraganda dasturxon qilmayman, oilamni ham, chunki ayolim bu bolalarimning onasi degan haqiqiy chin ma'noda bir erkakning gapini qildilar. Biz qancha tirishsak ham, to'xtamayotgan ham, qancha jazavaga tushib, uni so'roq javobga tutsalar ham bir maromda qoldi, pinagini buzmadi. Va o'sha javobida qoldi. Kim? Mayli, men bugun o'ylanish uchun keldim, To'xtamurod aka. Ajrashganman. Pasportingizda bora ajrashganligi haqidagi. Tozami? Ajrim bo'lgan qonuniy. Pasportni yangilaganda uji pechatsiz berilgan. Qonuniy ajralgan. Qonuniy ajrim bo'lgan. Bering pasportim. Lekin bu yerga urilmagan-a? Yo'q, yo'q, urilgan narigi pasportga bu almashdi. Ha, bunisda ha, bunisda urilmagan. Shunaqa bo'lishi ham mumkinmi, To'xtamurod aka? Bo'yladi deb yozib beribdi-da. Xo'p. Endi To'xtamurod aka aytdi deyman. Ha, To'xtamurod aka aytdi, men bo'ydoqman deysiz endi. Xo'p, azizlar, demak, Zayniddinni do'stlari Fayzullo, biz sizga ham chuqur minnatdorchilik bildiramiz, chunki do'stingiz uchun vaqtingizni sarflab, men bu narsani to'g'ri tushunaman, yor-yorga kelish, kirish, bu yergacha qatnashish bu azob. Va ularning yonlarida azizlar, Shukrali Jumanqulovni ko'ryapsiz. Padar buzrug'vorlari bilan birgalikda kelganlar, Toshkent viloyatida Piskent tumanidan. Ular ham ajrashganlar, kasblari dehqon ekan. Aytishlariga qaraganda, onalari ruhiy kasallik bilan kasallanib qolganliklari bois, ularga qarab ayni damgacha bu inson shu onani duosini olish bilan ovora bo'lgan ekan va ahli ayol bilan ajrashgan ekan. Ajrashganining asosiy sababi 3-chi shaxs aralashuvi, ya'ni kim qaynonalari ularga tayzoq o'tkazgan ekan. Shunaqa bo'ladimi? Onasi, ukasi, yana bir odam o'sha mahallasidan bir bola kelganda, ha, uchalasi kelib olib ketganda, shu bo'yicha keyin qaytib kelmadi. Ha, bo'ldi. Demak, 3-chi shaxslarning aralashuvi tufayli bu oila barbod bo'lgan. Lekin baribir nima bo'lgan taqdirda ham Zayniddinjon, Shukrali, hech qachon hech bir insonga 2-chi, 3-chi baxti kamdan kam. To'g'ri. Kamdan kam, bu 1000tadan, milliontadan bittaga bo'lishi mumkin. Gapingiz to'g'ri. Biz inkor etmaymiz. Shunday odamlar bor, birinchisidan, ikkinchisidan baxt topmaganda, uchinchisi bilan haqiqatan ham baxtli. Lekin bu kamdan kam. Birinchi ahli ayoli o'tib qolgan bo'ladi, ikkinchisiga o'ylanadi, til topishmaydi, uchinchisiga o'ylanadi, baxtini topadi. Bu kamdan kam holat. Shuning uchun nimaiki bo'ldi, o'tib ketdi. O'tib ketdi, to'g'ri, o'tib ketdi. U endi tarixni yopamiz, to'xtamayman. Men Shukrullodan bitta narsani so'rab olay. Ha, bemalol. Hozir kasb dehqon deb yozib qo'ygan ekan Shukrullo. Shunaqami? Dehqonchilik. Dehqonchilik bu kasbmi? Kasb. Mana 12 sotuv, 20 sotuv hovling bo'lsa, yer chopsang, pomidor eksang, uzum eksang, qodring eksang, bu sani kasbing emas, u daromading. Daromad. Dadang olmalarda ishlayman dedi. Ha.
fuqaro bo'l kasbi buni. Ha, borib ishlab keladi, oylik oladi. Sen nima olasan o'tdan? Dehqonchilikdan. Daromad olaman. Qancha olasan? O'zing olasanmi yo dadamdan birga olasanmi? O'zim olaman. Yillik daromadmi, oylikmi yoki 6 oyda bir martami, 3 oyda bir martami daromad kelish qanaqa? Oylik 5-6 million bo'lsa foyda. Ha, oyiga bo'ladimi? Chiqadimi shunaqa? Ha. 5-6 million? Ha. Ey dadasi. 5-6 million chiqadimi oyiga? Aka, epaka, pamildir, mamildir aytganmiz-da. Uza bo'ladi, qachon qanaqa daromad qancha bo'larkan o'zim ham bilmayman, to'g'risi. Uni Alloh taoladan boshqa hech kim bilmaydi. Bu o'ylansa, o'ylansa, endi oilangiz bor, onasi bor. Buni ham ro'zg'orga hissasi qo'shiladimi yo? Kenishni qo'shiladi. Ilgaridagidek boqaverasiz. Yo, aka, hozir To'xtamurod aka, bu hozir o'g'lim meni ishlayman deb qo'ymayapti. Azo onasini qarab mazasi yo'q uchun men o'tiribman onasiga qaratib. Bo'lmasa bironta ishga kirgizaman deb o'tiribman. Ya, u kirgizasim, kirib ro'zg'oringiz but bo'lsa, to'rt kishi bo'lasizlar, kelin olsam. Shukr, ro'zg'or but bo'ladi. To'rt kishi kunini ko'radi, kelin ham. Sen ishlaydimi, o'yin ishini qilaveradimi, onaga qarab tursa, bu ishga ham kirsa bo'ladi. Ha, ishga kiraman deb meni qo'ymayapti, ishga kiraman deb. To'g'rilari ham bor. Ha, ishga kiraman. To'xtamurod aka, juda ham to'g'ri savol beryaptilar. Chunki To'xtamurod aka bilib savol beradilar. Ha, bilamiz. Ha, shuning uchun ham bu narsaga to'g'ri javob berish kerak. Aniq javob olmaguncha barib qiynayveradilar. A, To'xtamurod aka. Yetadimi To'xtamurod aka? Bo'ladi, bo'ladi. Kiyovlikka nomzodlaringizni yetarli darajada o'rgandingiz? Yo'q, endi hozir qulog'imga yetdi-yu, onamga kelin qarab tursa, men ishga kiraman dedim. Xo'p, yaxshi. Azizlar, dasturimiz davom etadi. Biz esa kiyovlarimizni yetarli darajada o'rganib oldik. Endi esa kelinlikka nomzodlarimizni chaqiramiz. Agar To'xtamurod aka qarshi bo'lmasangiz, kelinlarni ham birdan chaqirsak, chunki har ikkalasi ham Surxondaryo viloyatidan kelgan ekan. Matluba Boyqobilova 29 yoshda Surxondaryo viloyati Qiziriq tumanidan 2 marotaba oila qurib ajrashgan. Birinchi oilasida turmush o'rtog'i uni betob bo'lib yotganda tashlab ketgan. 6 yildan so'ng ikkinchi marotaba oila qurganida uysizlikdan qiynalib, shu sabab ajrashgan. Matlubaxon tengqurlari qatori ayolini hurmat qiladigan, uni moddiy tomonlama ta'minlay oladigan inson bilan baxtli hayot kechirishni orzu qiladi. Malika Abdurahimova 23 yoshda Surxondaryo viloyatida dunyoga kelgan. Ishtirokchimizning so'zlariga ko'ra, 7 oy yashab qaynotasining ichib olib, turli sababsiz janjallar qilib, o'g'limga boy kelin olib beraman deb uni chiqishtirmaganligi sababli turmush o'rtog'i bilan ajrashgan. Bir nafar farzandi bor. Bo'lajak turmush o'rtog'i o'z mustaqil fikriga ega, ayolini doimo himoya qila oladigan mehribon inson bo'lishini istaydi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Matlubaxon, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. O'zingiz ham yaxshimisiz? Ha, rahmat. Surxondaryo viloyatidan qayerdan keldingiz? Qiziriq tumanidan. Qiziriq? Nima degan u Qiziriq? Shu nomida. Qiziriq tumanidan, Bandixondan. Bandixondan keldingizmi? Mhm. Oilada nechtasizlar? 3ta farzand. 3ta farzand. Xo'p. Matluba, nima deb o'ylaysiz? Qo'ying, hozir darro o'sha gapga o'tmaylik. Zerikib ketdim o'sha gapdan. Nima uchun ajrashgansiz degan gapdan to'g'risi juda zerikdim. Sizcha To'xtamurod aka? Zerikmoqchi o'tiribman. Ay, yo'q, ya zerikib bo'ldingiz, qo'ysangizchi. Nima deb o'ylaysiz? Nima uchun ayni damda mana shu yoshlar bir-biri bilan kelisha olmayapti va ajrashishlar ko'payapti? Qani, shu narsani boshdan kechirgan inson sifatida ayting. Sabab nimada ekan? Shu bir-birini tushunmaydi, yoshlik qilib. Nimaga tushunmaydi ekan, qizim? Menga tushuntiring, muhabbatpa mana shunaqa bo'lyapti. Shu uchun mana tushunmayapmiz. Umumiy qilib gapiring, men sizdan xulosa chiqaraman. Yoshlik qilishi mumkin. Yoshlik qilib xarakterni bir-birini tushunmasligi mumkin. Xo'sh, Malika xonim, nima deb o'ylaysiz? Mana shu yoshlarning fikri ikki xil bo'lsa, bir-biriga o'xshamasa, shunaqa bo'lsa. Bu A deb turadi, bu B deb turadi. Xo'p, siz nima deb o'ylaysiz? Fayzulloh. Menda asosiy sabablardan bittasi shu sabr. Qanoat, jicha saviyani pastligi, dunyoqarashi kengmasligi, shu nima deydi, turmushi og'ir, yengilligi, sal chidamsizlik sabab bo'lsa kerak deb o'ylayman. Yashang. Men har gal o'sha takrorlaydigan narsamga yana kelaman. Qizlar, ikkita qiz bitta birisi To'xtamurod aka. Abu Saxida deydi, mana bunaqa narsa sotyapti deydi. Bek Barakada bunaqa narsa sotayotgan ekan deydi. Uch qahramonda bunaqa deydi, poytaxtda bunaqa deydi. Yana keladi Samarqand darvozada mana bunaqa narsa, zo'r narsa sotayotgan ekan. 2 soatlab gapirishi mumkin, lekin o'sha paytda agar u oilaga oid mana baxtli oila Shayx Abdulaziz Mansurning kitobini o'qisa yoki bo'lmasam mana osuda yashash sirlarini o'qisa, a? Menimcha yutsa kerak deb o'ylayman. Noto'g'ri fikrladim-a? To'g'ri.
Matluba, ota-onangiz birga yashashadimi? Birga yashashadi. Aha. Necha yildan beri? 30 yilcha bo'lib qoldim. Ha, 69-yilda o'tdim. 30 yilcha bo'lib qopti. Xo'p, onangizmi? Ha. 71-yil. 70. Xo'p, urush janjal bo'ladi, baribir hamma oilada bor. Oilada bo'ladi. Bor. U yo'q, zo'r yashashadi degan insonlarga ishonmang, bo'ladi baribir. Kim birinchi bo'lib yengiladi? Shu onam xo'p deb ketaveradi. Ha, yashang. Sizga ham shu tarbiya o'tganmi yoki yo'qmi? Bo'ladi, o'tgan bo'lsa kerak. O'tgan bo'lsa kerak. Xo'p, ana endi o'zingizga kelamiz. Nimaga ajrashdingiz? Shu yoshlik qildim-da. Gap qaytardingiz, ha? Sabrsizlik. Gap qaytardingizmi? Bo'la. Ozgina? Kimga qizim? Og'ir kunimda tashlab ketdi-da. Kim? Xo'jayiningizmi? Qaysi og'ir kuningizda? Shu to'shakka mixlanib qolganimda. Sabab? Operatsiya bo'ldim. Tug'ish paytidan? Ha. Shu oyog'im yiqilib, sindi-da. Shunda. Yurolmay qoladi dedimi bilmayman, keyin oyoqqa turdim. Ha, oyoqqa turdingiz, lekin o'shanday paytda sizni tashlab ketdi-a? Qarama. Hozir o'ylandimi? Ha, farzandlari bor. Farzandlari bor? Qaytib sizga sovchi keldimi? Keyin ikkinchi marta turmushga chiqdim. Ijarada yashayotgan uy yo'q ekan, qiynalib yuribman. Bora farzandingiz? Yo'q. Farzand yo'q. Farzand yo'q. Adashdim, ikkinchi marta yaxshi bo'lib ketadi. 6 yildan keyin turmushga chiqdim. Ijarada yuribdi, uy joyi yo'q. Bemor bo'lib to'shakka qancha yotdingiz? 1 yil deganda oyoqqa turdim-da. 1 yil deganda oyoqqa turdingiz? O'sha paytlar rosa qiynaldingizmi? Yig'ladingizmi? Shu oyoqqa turishimni ham kutmay birdan ZAGSga arza berib, nima qildi-da? Arizani ulab berdimmi yo'qmi? Shu oyoqqa turishimni ham kutmadi, keyin hassada siyanib borib, ZAGSga arza tashib keldik. Azoba? Agar Xudo ko'rsatmasa, faqat to'g'ri javob bering. Agar turmush o'rtog'ingiz shunaqa bo'lganda, siz shu ishni qilarmidingiz? Yo'q. Nima qilardingiz? Sabr qilardim. Men mana shu gapni aytishdan hech ham uyalmayman. Baribir sadoqat borasida, To'xtamurod aka. Oilaga nisbatan e'tiqod borasida qizlarimizda kuchli e'tiqod bor. Bor, bor. To'g'risida tan olish kerak. Lekin o'g'il bolalardan negadir mana shu narsa bo'lmayapti-da? Xo'sh. O'zi maktabda qanaqa o'qigansiz, Matluba? O'rta. O'rtami? O'sha paytlar bemorda bo'lib yotgan paytingizda qanaqandir she'rlar, kitoblar, bir narsalar o'qidingizmi? Yoki faqat osmonga termilib yotdingizmi? O'qidim. Nima o'qidingiz? Adabiyot kitoblarini o'qardim-da. Nima ekan o'zi oilaga sadoqat? Men ham shu farzandli bo'lib, tengdoshlarim qatori baxtli bo'lishni xohlayman, bilmadim. Insonni og'ir paytida tashlab ketmasligi. Bemor bo'lganda qarash. To'xtamurod aka, nimaga shunaqa shu imom xatiblar aytadimi Fazliddinjon? Mana masalan nikoh o'qiydi-ku Zayniddin. O'shanday paytda nima deydi sizlarga? Nikoh o'qiganda bir-biriga tushuntiradi. Kasal bo'ladimi, yotib qoladimi, bir-biringni tashlab ketmaysan. Sadoqat, sadoqat bilan xizmat qilasan bir-biringga deydi. Xo'p. Endi ko'pda shu ko'chada yengil hayotga o'rganib ketyapti yoshlar. Ya sharoitga chidamaydi, qiyinchilikka chidamayapti. Bu bitta o'g'il bolalarda ham emas, qizlarda ham bo'lyapti, o'g'il bolalarda ham bo'lyapti. Ko'p ko'ryapman shu ko'chada ishlab o'tiraman. Hozir do'kon bo'lsa ham ko'p ko'raman. Endi siz ham kamida psixolog bo'lasiz, qanchasi keladi sizning oldingizga? O'g'il bolalarda ham bu ayb bor, lekin qizlarda ham bor. Lekin aksariyat baribir qizlar sabrliroq. Sabrliroq, sabr ko'p ayollarni sabrga men tan beraman. Ko'raman hayotda. Eri urib, ichib, kaltaklaganlar ham zo'r yashayapti. Lekin sharoiti zo'r qilib qo'yganlarda yashaydi. Juda ko'p ko'ryapman-da bu narsani. Lekin bu singlim ham qiyinchilik ko'rib, Xudo xolosa baxtini bersin Alloh. Ha, ilohim, albatta. Juda og'ir. Men tashlab ketmaganman shu paytga dur. Agar 7-4 begina bo'lganda ham yordam qilib qanaqagan bo'laman. Endi kelolik ham surandar edi-ni qizlarim. Aha. Malika, farzand ko'rganmisiz? To'g'lim bor. To'g'liz bormi? Nima dedingiz? Necha yosh bola? 4.5 yosh. 4.5 yosh. Vaqtli turmushga chiqdingizmi? 17 yoshda. 17? Iya. Yaxshi, 17 bo'ladi. ZAGS bilan begina yotgan paytda o'tirgandi.
Şimdi hazır sizler Surxondaryo'da duraman dediler. Mesela uzaylanın mahallelerden, atrofilerden eğer yakışık yiğitle bakanda, soğuk yiğitle teyip yeter değil, bir yakı giyemezden. Lekin başka bir ayetlerden sizlerin makul bakan yiğitle bakarsa, başka bir ayetken turmuş ki çıkıyor sizler mi? Yani ki Surxondaryo'dan bozundu, yana az yine 5-6 yıl oturdu sizler mi? Yaxshi inson bo'lsa qaysi viloyatdanlik ahamiyati yo'q? Nimalar deysiz? Siz nima deysiz? Farqi yo'q, yaxshi bo'lsa, shu og'ir kunda tashlab ketmasa. Ya, biz tashlab ketmaydigan qilib sizni uzatib yuboramiz, bildingizmi? Tashlab ketgan peshonasimda chetib qo'yamiz bizga. Gapirmang. Otasi kelib xabar olib turadimi? Yo'q. Yo'q. 7 oy yashaganmiz. 7 oy? E. Ke onangiznikida farzand ko'rganmisiz? Hozir umuman ko'rmagan bo'lasiz otasini? Yo'q. Ba'zi so'raydimi? 4 yarim yosh o'g'li endi katta bo'ladi. Qani? So'raydimi ba'zini? So'raydi. So'raydimi? Nima deysiz? To'g'risini ayting. Yo'q deyman. Yo'q deysiz. Yor-yorga sizlarni kim jo'natdi? O'zlaringiz keldingizmi yoki kimdir iltimos boringlar sizlar? Ya sherigim, sherigim. Abkilen yür dedim. İkkalas şerigim şerigim. Bozum orada sizin gelçelerimden. Ötken sefer geldik de kırmadı. Kaytıp gittik. Kaytıp gittiniz ama. Ben hatta şunda bir halatını içtim. Qashqadaryodan 18 marotaba kelerken keterken. Kelerken keterken. Vaytım ki zarılmış şunçalik gelip getiştisem. Muhabbat apa dedi. Ertege borsam 19-sı boladı. Boraman çıkolmayman kaytıp gelemen. Neçi yaşsız? 38 yosh. Insofingiz bormi? Nima ish qilasizam? O'qituvchiman. Keyin o'quvchilarim nima deydi? Nima deydi? Yor-yorga chiqtiradi. A nima yor-yorda yomon ish qilyaptimi? Halol odamlar chiqyapti u yerga. A uyaladiganlar qaytanga chiqmayapti. Chunki bir ish qilib qo'yib, xalqning ko'ziga qarashga, tik qarashga uyaladi ular. To'xtamurod aka. Shu uchun ham siz chiqing, keling singlim. Qani endi ko'ramiz. Ertangdan kelib qolar. 19-chi marta keladigan bo'lsa Qashqadaryoga Surxondaryoga borib kelish necha puldan? 200 ming. 200 ming? Hisoblab beringlar-chi matematiklar. Qani? Katta summa chiqib ketadi u. 200 dan bo'ladigan bo'lsa, 18 marta kelgan bo'lsa, hozir o'zingiz hisoblayman. 3 million 600 deyarli 4 millionga yaqin puli ketibdi-da. Bor lekin shunaqa insonlar ham kelarkan, ketarkan. Sizlar mana 2-chi martami? Ha, mayli, 500-600 pullar ketibdi-da tiga. Shurda ishlaymiz. Ha, ikkalasi ham shu yerda ishlaysizlarmi? Surxondaryodan kelmadinglar, lekin Surxondaryoda tug'ilgansizlar. Nima ish qilasizlar bu yerda? Sexda ishlaymiz. Qaysi sexda? Shokolad sexi. Shokolad sexi? Qayerda u? Shu Zangiotada. Zangiota tumanida. Zangiota tumanidagi shokolad sexida ishlaysizlar. Ha. Xo'p, mayli. Savol bo'lsa beringlar. Meni savolim yo'q-ku, lekin ikkala qizga baxt tilayman. Doim baxtli bo'lsin. Endi bizga viloyatga juda uzoqlik qiladi. Bordi keldi ham endi ota-onasiga baribir chiq qiyin bo'lsa ham kelishmovchilik chiqib qolishi mumkin. To'g'ri. Shuning uchun ikkala qizga doim baxt tilayman. Bolalarining orzusini ko'rib, doim xursand bo'lib yashashini xohlayman. Sizlarchi, sizlarda nima gap? Savol yo'q. Ikkita qizlarim baxtim deb kelgan bari qizlar vaqtini topsin. Agar xudo nasib qilsa, birontasi yaxshi bir-biriga topib o'ziga teng o'rinlarni topib vaqti bo'lsin hammasi. Ota-onasini rohatini ko'rsin. Shob salomatlik bo'lsin. Bu ko'rsatuvingizga omad bersin. Xo'sh bo'lmasa, Matlubaxon. Hozir ayni damda sizni butun dunyo ko'radi, yor-yorni. Ko'rishadi. Va ayni damda Malikani ham. Ajab emas, Xudo xohlasa men bilaman hammasini. Yor-yorga hattoki Malikani akasi ruxsat bermaganini ham bilamiz. Kim u farzandim uchun boraman-da deb kelganini ham bilamiz, to'g'rimi? Shunaqa bo'ldimi? Yoki bo'lmadimi shu ish? Malika. Hozir farzandingiz yoshlik paytida turmushga chiqingda. Endi bundan keyingi turmushingizni mahkam tutinglar. Xo'pmi? Xo'p. Malika, lekin siz aniq nima bo'lib ajrashganingizni aytmadingiz. Chiqisha olmadik. Chiqisha olmadingiz? Qaynotam yashattirmadi. Qaynotangiz nima dedi? O'g'limga boyroq kelin olib beraman. Sen to'g'ri kelmaysan deb. Boyroq kelin olib beraman? Siz kambag'al ekansizmi? Shunaqa deydi. Ota-onangiz nima ish qiladi? Ustachilik qiladi. Ustachilik qiladi. Ikkinchi marta uylandimi keyingiz? Bilmadim. Xabarmi? Xabaringiz yo'qmi? Mayli. Mani savolim yo'q.
şu bir kıl otoğunalar bizim balla çakasını rahatını köşü oylamaydı. Ben sel al bir nasıl bize kız balla basıyam. Hmm. Acil eşki hareket kıladı. Hmm. Onun otoğunalar da bizim tayfı yerleşik edildi. Doğru. Bunlar da hümak kıladı bu kembakal başka da acil edip. Büyüğüne hizmetin kısın, etkenin kısın oğluma baktı bu oldu. Hümak gerek bu köp ayarları kızları işte her gün görsatüğümüzü göremen. Hmm. Ne kadar köpü yaptı da otoğuna aralaşıp köpeyle kalıp. Aralaşıyoruz ki şu kızımla oğlu baklı olsa buldu da Samikla'nın oca kereydi. Ne şey? Ona şu süpayla mı geldin peki? Ya, süleyen yetken geldiniz mi başka plan? Yok, umumun oğlumu üyleşke, kıpırkıl gibi adamlar var, işte yapıp koruyayım ben. Ben oğlum çimpiyon dekenlerdeyim, kurdu, Beşmet üylenip. O çocuğa da tohtap durayım deyin de. Hı-hı. Ya oğlum üylendirgeni geldim deyin, ya süleyen nasihatli geldim. Geldim, üylendirgeni geldim. Yendi, bize soruyduğunuz bana. Bu kiyo, bu kiyo. Bana kızlar oturuptu. Ben hatta ki bir tanesini hemen geldiğini hesap kalıp, bunu taşkan vilayetlerini hesap kalıp, şu hatıraplı bu şeyim razı bulasılamdı, soramam koydum. Başka hiç kim için soramadım. Biz hani yapımız hazır. Kimge kim makul bu oldu? Bu oldu mu, bulmadı mı? Bulmasa bu hani hardarı hazmanı Thomas Efe'yle oturuptu. Ertege silahsızam telaş bulup turmuşka çıkıp giden kiti çırağıyla kızak ya. Elbette. Hocam için silahı yaktı mı yakmadı mı? Kaysi birliği kim yaktı? Yakmadan olsa abla hak var diyemen çıkıp durur silahı. Evet. Hop. Bölmesem Tokta Murat'a harikalı kızga biz cevap veririz bölmesem. Evet şuna kılalımız. Çünkü kızlarımız, yaman kızlarımız fakat şaşırken. Harikalı sen bana kızım. Lekin, ben şuna sana yine ayet olamayın ki, Malika. Şunday kızlar bu arada kambagal bosayım. Hozir bizning zamonamizda boy kambag'al degan gap qolmadi o'zi. Lekin o'sha oilanichi shunaqangi raftorni oladi, qaynonani ko'lini topadi, qaynotani ko'lini topadi. Ey kim bo'lsa qat'iy nazar o'sha qizni yaxshi ko'rib qolishadi. Sizlar o'zlaringiz ham ozgina harakat qilmagansizlar bari. Malika, tanolasmi yoki yo'qmi? Endi harakat qilganmiz, endi qaynotam ko'p ichardi-da. Qaynotangiz ko'p ichardi. U kishi ichar, ichishlari sizga nima daxli bor? İçip cancal kılardı her günü. Erim Toshkentda işte bugün beytler içip cancal kılıp koymazdı da teşlik vermezdi. Hmm. Çınarlı. Çınarlı. Mayla kızlarım sağ olaylar. Her kim özden utkeni öz bilet de doğru mu? Mayla hop sağ olaylar. Hop. Matluba sağ olaylar. Bakhtli bulaylar ilahım. Ben şimdi kaç nesekatiyiz bize kıvırayım ben. Boş biz. Xo'p, Doktor Murat aka. Nima gap siz tomonda? Biz tomonda jimjitlik ekan. Men gapdan ma'lum. Said Ahmadni jimjitlik asari. Bu otasidan kelib o'tiribdi. Ayol qiz bizlar uchun 3 yosh bo'lgan men deb turibdi. Men boya gaplashganda bolasi bo'lsa ham beraman deb otasi turibdi. Ha. Bolasi bor eshitdi, chekaga o'chib qoldim yani. Mamin bolasi ham yo'q ekan. Bebolar bu uylanib birtay bolachaq ko'rsa bo'ladigan. Yaxshi qizdi lekin. Men boraman didirib qo'ydim. Shunaqa dedi. Rastana. Yine ne bakım veriyi? Majinada haber vereyim şakacı. Yok, lakin yakışık kızdaydı da. Buna kız bulma geldi. Doğrusu da. Mungayım lan, yaşıgayım. Hemen doğru yaptırdı. Memin yeni yaşıgı doğru yaptırdı. Doğru yermeyesen, balası bulsa diye. Bugün gelip katta kaldı. Şimdi ben ki kendimdeki veya bunu yetişer, peytli kadar adım bu kaldı diye. Yok, Doktor Martika bundan taşkara bu kızlar İkilesem Toshkent'de yaşaydı, Surxondaryo demezdi. Ben bilmedi, ben üstü özlüyüm. En turmuşki çıkandan kim, psikiyatrik mi, azalkent mi, kötü uğradı diye turmuşki çıkandaki. Ona... Bitti, ikide bolalı bölgünce 2-3 metre barıp geliyordu. Kim bar olmaydı ya? Elbette. Bunu ki bam getirdi ki. Maylen de, Kongol silahını ki. Ben Katarlılar 3-4'te New Yorali. O zaman New Yorali bozak, uzağlasa. Yeni özünüzü kopayıp, uyum cayım diye deken niyette ayet oldum da. Ama bana bariken ko bolası, bari etmiş bolası. Şimdi avalası, o kızı özüge bağlı, nime deydi, nime koyadı. İyi, iyi. Ama gablaşık görüş gerek değil mi? Oğlum ben gablaşık görse. Kuru tabanı kaç kez varsa ki, ben de gablaşık gerekti bu arada. Yani ben indi. Mayla, ben sezdim. Tokta Murat'a kem sekin gine nime gap deyip ayettiler, lakin size tamamen gap bulmadı. Nime bulgen takdir deyem, bu silahını takdiriler ve bu silahını kongliler. Ne, tenki çıkıp olup yettiler. Bunların hem uzun darro soğuşçısı çıkadı ve biz mecburlamayımız çıkacağın.
Azizler demek aynı damda yor yor dasturunu tomosha qilyapsiz. Demek kuyovlikka nomzodlarimizni yana bir marotaba eslatib o'taman. Ekraningizda Zaniddin To'raboyevni ko'ryapsiz. 41 yoshdalar, Namangan viloyatining Uchqo'rg'ondan kelganlar. Ajrashganlar. Ularning yonlarida Shukurali Jumanqulov o'tiribdilar, 30 yoshda, Toshkent viloyatidan kelganlar, Piskent tumanidan. Ajrashganlar. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Har ikkalasiga ham sovg'angizni bering. To'xtamurod aka, mayli endi nima deysiz? Biz hech kimni hech narsaga majbur qilishga haqimiz yo'q. Biletdan ishlab chiqarib. Bilmaymiz ham. Bilet tekstil mahsulotlaridan sizlarga ajoyib sovg'amiz. Bu kuyov bo'ladi. Albatta. Har ikkala kuyov bolaga sovg'alarimizni ulashdik. Sog' bo'linglar. Fazliddinjon rahmat. Do'stlar ko'paysin ilohim. Sog' bo'linglar. Azizlar, dasturimiz aynan mana shu yerda yakuniga poyon topayotgan paytda To'xtamurod aka, siz tomonda nima gaplar? Biz tomonda tinchlik. Endi omad yurmasa yurmaydi. Yurmasa yurmadi. U oilaviy baxti hisobi bordi hamma joyda ham. Endi balkim undan o'zi lozim ko'rmagandir. Ha, ha. Ularni to'g'ri. Bizim yalinib yolvarib turganlar, deqiganda o'zgarib qolishdi. O'zgarib qolishdi. Shuning uchun qizlarni baxtin bersin, bularga ham xudoni atagani bordir. Albatta. Shu. Qizlarimizga keladigan bo'lsak, har ikkala Surxondaryolik qizimiz ham Matluba ham Malika ham yomon qizlarga o'xshayapti, To'xtamurod aka. Ikkala ma'sumgina qiz, lekin nima bo'lgan taqdirda ham bu qizlar o'zini baxtini izlab, hattoki akasi bilan tortishi bo'lsa ham kelib tush qizcha, qarang. Mani bolamga ota kerak-ku debdi. Ammo mana shu akalardan ham va albatta ayni damda jigarlardan ham iltimos qilgan bo'ladik. Qizlarimiz keladigan bo'lsa iltimoslardan ularga to'sqinlik qilmanglar. Burchak-burchaklarda bugun qolib ketayotgan qizlarimizga oson emas aslida. Ular mana shu maydonga kelib, shu yor-yor dasturiga chiqquncha bo'ladigani bo'ladi-da. To'xtamurod aka, to'g'rimi? Shuning uchun ham bu narsaga salgina jiddiy qarashinglarni iltimos qilgan bo'lardik. To'g'ri, oila sizniki, singil sizniki, opa sizniki, ona sizniki. Lekin baxtli bo'lsa, yaxshi yashasa, buni nima tomoni yomon ekan? Allaqachon buni anglab yetish payti keldi. Faqatgina bitta narsa bor. Yolg'iz qalbning buzilmas bir devori bor-da. Bu devordan o'tmoqqa ming savoli bor. Xo'rlayvermang, yolg'izlarning uvoli bor. Xudo suygan yorijonlar, yolg'izlar. Bu insonlarni Xudo suygan insonlar. Faqat hech kim bu yorug' olamda yolg'iz yashashga mahkum etilmagan. Siz necha yoshdasiz? Har qanday yoshda ham baxtli bo'lishga haqingiz bor. Baxtingizni izlashga haqingiz bor. Axir siz bu yorug' olamga shunchaki insonlarni muhokama qilishga kelmagansiz-ku, to'g'rimi? Shunday ekan, baxtingizni izlang. Voqea hodisalar va albatta hayotingizdagi bo'layotgan ayrim mishmishlar esa o'z yo'lida davom etaveradi. Ha azizlar, Bileta tekstil mahsulotlari, Volidam liboslar do'koni va albatta ko'rinish uchun esa Umidaxonim Mahmadxo'jayevaga minnatdorchilik bildirgan holda ko'pki emas ertangi diydor qadar omon bo'ling deb qolamiz. Salomat bo'linglar. Doim yaxshilikda ko'rishaylik. Xayr. Salomat bo'linglar.